Haqiqatdan ham sizga g'amxo'rlik qiladigan ish kreslosini tasavvur qiling. U faqat bo'yingiz va vazningizga moslashibgina qolmay, belni, umurtqaga tushadigan bosimni kamaytiradigan holatda mustahkamlab, hattoki massaj ham qiladi. Bu fantastika emas, bu Neck Massage modeli. Uni bugunoq dafna.uz saytimiz katalogida topishingiz mumkin. U bir nechta funksiyalarni o'zida birlashtirgan va umrining yarmida ko'pini ofisda o'tkazadigan rahbarlar uchun haqiqiy topilma hisoblanadi. Keling, uning afzalliklarini ko'rib chiqamiz. Birinchidan, bu salobatli tashqi ko'rinish. Charm qoplama, yasin yog'ochlardan tayyorlangan bezak elementlari, anatomik baland bel suyanchig'i va chuqur o'rindiq. Neck Massage kreslosi zamonaviy ko'rinishga ega bo'lib, egasining yuqori statusini ta'kidlaydi. Ikkinchidan, texnologik imkoniyatlari. Neck Massage kreslosi yumshoq aylanish, taranglikni sozlash imkoniga ega sinxron og'ish mexanizmi va bel tayanchini 90 gradusdan 135 gradusgacha bo'lgan burchakda mahkamlash funksiyasi bilan jihozlangan. Endi to'rtinchi sinfli gazliftga o'tamiz. U SGS LAN sertifikatiga ega bo'lib, 100 ming marotabagacha ishlash sikliga bardosh bera oladi. Yana bir qo'shimcha qulaylik: USB port. Unda gadjetlaringizni o'tirgan joyda quvvatlashtirishingiz mumkin. Uchinchidan, bu shinamlik. Bunga kresloda o'rnatilgan aqlli massaj tizimi javob beradi. Siz bel yoki bo'yin uchun vibratsion massaj turini tanlab, o'zingizga mos rejimni o'rnatishingiz mumkin. Buning uchun shunchaki kresloni bizning istalgan showroomimizda yoki saytimiz orqali xarid qilishingiz kerak.